Assalomu alaykum. Hafta davomida tumanimiz hayotida ro'y bergan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. O'lkamizga yasharish va yangilanish fasli bahor kirib keldi. Kun va tun tenglashgan sana, Navroz ayyomini katta shodu xurramlik va xursandchilik bilan qarshi oldik. Tumanimizda ham Navroz ko'tarinki ruhda nishonlandi. Dastlabki lavhamiz shu xususda. Qiru adirlar yam-yashil maysalar bilan qoplangan. Atrofni qushlar chug'uriyu anvoyi gullar, giyohlar ifora tutgan. Ko'klam shamoli ruhiyatimizga tozalik olib kirganday bo'ladi. Inson ham, tabiat ham yangilanish va yasharish ayyomi bo'lgan Navroz olamni ana shunday intiqlik, mushtoqlik bilan kutib oladi. Yurtimizga yaratganning inoyati, tabiat mo'jizasi bo'lmuş ko'klam kirib keldi. Bu yilgi bahorning avji o'zgacha. Erta bahordan iliq nasimlar esa boshladi. Bundan ruhlangan bobo dehqon yaxshi niyat bilan urug' qadashga shaylandi. Shahar o'qishloqlarda, mahallayu ovullarda ko'klam tadorigi qizigandan qizigan. Ulug' bunyodkorlik qudrati, obodlik, poklik nafasi, yangilanish va yasharish zavqi har qadamda seziladi. 19 mart kuni tumanimizdagi istirohat bog'i va markaziy o'yingoh bayramona bezatildi. Navrozga xos an'analarimiz, xalq o'yinlari, ko'rgazmalar tashkil etildi. So'rilardagi dasturxonlarga bahoriy taomlar tortilib, el yurtimizdagi to'kinchilik va farovonlik o'z ifodasini topdi. Karnay surnay sadolari yangrab, barchani bayramga chorladi. Navroz sayliga davlat va jamoat arboblari, deputatlar, fan, madaniyat, san'at, sport namoyandalari, ishlab chiqarish ilg'orlari, tadbirkorlar, piru badavlat otaxon va onaxonlar, turli sohalarda mehnat qilayotgan yurtdoshlarimiz, keng jamoatchilik vakillari tashrif buyurdi. Istirohat bog'ida maktabgacha ta'lim muassasalari tomonidan tayyorlangan ko'rgazma va bayram dasturi namoyish etildi. Shuningdek, tumandagi fermer xo'jaliklari, tadbirkorlar tomonidan yetishtirilgan mahsulotlar o'zini o'zi boshqarish organlari hamda akademik litsey, kasb-hunar kollejlari, umumta'lim maktablarining milliy taomlar, qo'l mehnati bilan tayyorlangan buyumlar bilan bezatilgan ko'rgazmalari tashkil qilindi. Bayram tomoshasi markaziy o'yingohda Assalom Navroz musiqiy dastur bilan davom etdi. O'yingoh uzra borliq uyg'onishi, yangi kunni madh etuvchi qo'shiqi yangradi. Sahnada badiiy chiqishlar orqali ona zamin, unga bahorning tashrifi, ko'klam sururi aks etdi. Navroz insoniyatning o'zi qadar qadimiy va boqiy bayramlardan. Ayni paytda bu bayram yer yuzida katta shodiyona, xursandchilik ila qarshi olinadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 21 mart butun dunyoda xalqaro Navroz kuni sifatida nishonlanadi. Navroz obodlik, mehr oqibat, xayr usahovat ayyomidir. Xalqimiz bu yil ham yil boshini ana shu ezgu tamoyillarga muvofiq kutib oladi. Bahorning dastlabki kunlaridan yurtimizda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari avjiga chiqadi. Hasharlar tashkil etilib, mahallalar, ko'chalar, aholi turar joylari obodonlashtiriladi, mevali va manzarali daraxtlar, gul ko'chatlari o'tkaziladi. Bayram kunlarida serg'ayrat yoshlar, qo'li ochiq tadbirkorlar ko'makka muhtojlarga beminnat yordam beradi. Bemorlarning holidan xabar olinib, qo'ni-qo'shnilar bir-birlariga Navrozning tansiq taomlarini ilinadilar. Navroz ana shunday urf-odat va an'analarga boy bo'lgani uchun ham umrboqiydir. O'yingohda ertamiz egalari bo'lgan bolajonlarning chiqishlari, ularning shoh-shodon kulgulari, mustaqil yurtning barkamol farzandlari ijrosidagi ona vatanni, ko'klamni, baxtiyor bolalikni madh etuvchi jarangdor quy qo'shiqlar, jozibador raqslar barchaga zavq-shavq ulashdi. Navroz yoshlik va barkamollikning naqadar uyg'unligi ko'z o'ngimizda gavdalanadi. Niyati ulug' xalqning ishi ham ulug'. Hayoti yorug' va kelajagi farovon bo'ladi. Xalqimiz farzandlarimizning baxtini, kamolini o'ylab, obod va farovon kelajakni ko'zlab, yorug' niyat bilan olg'a intilmoqda. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, bugun ona tabiat bag'rida yangilanish va yasharish fasli boshlanmoqda. Jonajon O'zbekistonimiz ham bugun o'z milliy taraqqiyotining yangi davriga qadam qo'ymoqda.
Fayzli majmuadagi shukuhli tantanada bu yana bir bor ifodasini topdi. San'at ustalari yosh ijrochilarning ona yurtni, istiqlolni, yangilanish va yasharish ayyomini madh etgan chiqishlari qalblarni to'lqinlantirdi. Musiqiy ohanglar, diltortar raqslar, betakror sahna manzaralari barchaga zavq-shavq bag'ishladi. Bu bayram bizler uchun eng bir bizlerning kim ekanimizni Bizlerin halkımız, atababalarımız kim bolsa ötkenligin tasdiqlap bizlerge belgilep beretigin bayram. Bul bayramdı jetkizgenine, usu bayramlarımızdın bizlerge halkımızga miras bolup atababalarımızdan kalganına hemmemiz şükranlar aytamız. Mine be her paslın kelüü menen bizim dürünkü halkımızda, her bir köşelerimizde, üylerimizde barlıq jañalıklardı, jañartuulardı eslep bayramlar ötkizdik. Halkımız ağız birşilikte Her günü, her köşede bayram bubatır. Konslarımız benen, ağayın tuğallarımız benen. Mine atrapka karasanız, kanday gözzal, kanday sulu. Adam jasağın sayın jasağın keledi. Perzentlerim benen, aklık şaulıqlarımız benen sürge kip oturmuz. Mine kaya, kanşa bayramlarda karasan, atrapka karasan, sonday sulu adam. Hemme kuturum kurukta, kalkı minen, bir-biri minen kuşaklasın, bayramlarda kutluqla batırdı. Jetkizgenine şükür. Lain bayramlardan bayramlarga jetkizip, asmanımız aşık boğay, zamanımız tınış boğay. Tırtı hemmenin yüzünde kuvanıç, külgü, kudayım asmanımız tınış boğay, kusafa boğay, yurtumuz tınış boğay. Şunday Navrozlarga hemmemizi mudam yetiştirirgey. Kudayım bana rayonumuz halkını, rayonumuz ahalısını, hekimimiz Sultan Bay'ın bana şunday katlaşıp, şunday acayip teşkilleştirip oturanına rahmet. Hem beni rayonumuzun halkını çın yürekten Navruz ayamı bilen tebrikliyim ben. Sizlerine yaşarış, yengileniş, bayramınız bilen çın kalbimden tebrikliyim ben. Bütün halkımda vakti saadet, tanışlık olsun halkımızda şu farovallık hayat dilim ben. Hem benizin geleceğiniz parlak olsun, ailevi bak saadet dilim ben. Navbatdagi lavhalarimiz ham tumanimizning ovul va mahallalarida o'tkazilgan Navroz tantanalari va bayram munosabati bilan tashkil qilingan savdo yarmarkasi xususida. Navroz xalqimizning azaliy qadriyatlari, ezgu orzu-intilishlarini mujassam etgan, ajdodlarimizdan bizga meros bo'lib kelayotgan qadimiy bayram. Mustaqillik unga yoshlik, yangi hayot bag'ishladi. Istiqlol yillarida Navroz mazmunan boyidi. Mamlakatimizda yashayotgan millati, tili va dinidan qat'iy nazar, barcha vatandoshlarimiz orziqib kutadigan umumxalq bayramiga aylandi. Barcha yurtdoshlarimiz qatori tumanimizdagi Dorman ovli ahli ham yasharish va yangilanish ayyomi Navrozi olamni o'zgacha quvonch bilan nishonladi. Ovul hududidagi Dorman qishloq xo'jalik kasb-hunar kollejida o'tkazilgan bayram tadbirida so'z olganlar ta'kidlaganlaridek, asl milliy va eng ardoqli bayramimiz Navroz tabiatni uyg'otishi bilan birga odamlarga cheksiz quvonch olib keladi. Bu bayram zamirida eng ezgu tilaklar, orzular ijobati mujassam. Mustaqillik tufayli Navroz udumlari tiklandi. Xalqimiz ma'naviy hayotining ajralmas qismiga aylandi. Bu ayyom tinchlik, omonlik va ahillik bayramidir. Butun o'lkamiz bo'ylab keng nishonlanayotgan Navroz shodiyonalari talabalarimiz davrasida ham do'stlik, bag'rikenglik, mehr-saxovat, shodo-xurramlik ramzi sifatida o'z ifodasini topdi. Bayram dasturxoniga mahalla ahli va ta'lim muassasalari tomonidan tayyorlangan milliy taomlar tortildi. Vatan, bahor va yoshlikni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar, sho'x raqslarga ulandi. Mana bugun Dorman qishloq kasb-hunar kollejimizda Navroz bayrami o'tkazilmoqda. Ushbu bayram bilan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan muborakbod qilamiz. Navroz bayrami har biringizning xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik, fayz va baraka olib kelsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, elimiz obod bo'lsin. To'ylarimiz to'ylarga, bayramlarimiz bayramlarga ulashsin. Xushroysan ko'rkamsan ey fasla bahor Yillarning navosi xush tongi nahor Biz seni sog'indik bo'lib intizor Xush kelding bahorim xush kelding Navroz Shu yilning faxrisan saodat bergan Merossan Temurdek bobolar suygan Shu elim shu yurtim erkalab suygan Xush kelding bahorim xush kelding Navroz Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar mana bugun
Bizim Dörmen ofisimizde karşılıklı bulunan meneke berçe, talim müesseseleri, hemmesi Dörmen Kışlak Huzer Kasman Kolleji'ne yanılıp şurada. Cemaamızın ağzı birçilikte, şunda Nevruz Bayramı'nı, Bahar Bayramı'nı inşallah yapmaz. Bundan berçe elimiz, yurtumuz, hemmesi kursan meneke, şad, şuramına meneke bayramı inşallah yapmaz. Bu bayramına berçe yurttaşlar sizlerine, hemmelerinizi kutlayman, bayramlar kutlumarak bulsun. Hemmenizde şikayetirgan Nevruz Bayramı yengileniş fesli bilen berçe yurttaşlarımızga yengi yılda yengece rızk ruz Allah talamımızı miyasar kılsın. Kıpçak oğluda ham Nevruz Bayramı keng tantana qildi. 11-chi sonli maktabda tashkil qilingan bayram tadbirida mahalla faollari ham ishtirok etdi. Ha, obod va farovon elga bayramlar yarashadi. Xotirjam ko'ngilga xursandchilik tatiydi. Tinchlik, totuvlik bor joyda unum va baraka bo'ladi. Navroz ana shunday ezgu qadriyatlarni mujassam etgan bayramimizdir. Bugün bizim 11 sonli maktabımızda Assalom Navruz tadbiriga bağışlangan bayram tadbirimiz bo'lib o'tmoqda. Men avvalambor barcha yurtdoshlarimizni mana ushbu Navruz bayramı bilan chin yurak qalbimizdan maktab ma'muriyatimiz nomidan tabriklayman. Allohim mana bu yil davramizda suvlarimiz ko'p bo'lib, dehqonchiliklarimiz mo'l bo'lib, mana shu O'zbekistonimizning kelajagi bo'lgan yoshlarimiz bilimli, kamol inson bo'lib yetishda tilakdosh bildiraman. Barcha yurtdoshlarimizga Navruz bayramingiz muborak bo'lsin. Yana bahar keldi, yana olamda. Ajib bir go'zallik, ajib bir bayot. Men seni qutlayman shu ulug' damda. Aziz yelkadoshim, muzaffar hayot. Bugun bizning maktabimizda Navroz tantanalari keng turda nishonlanmoqda. Ko'rmoqdamizki, barchaning yuzida tabassum, chehrasida quvonch nafasi ufurib turibdi. Bolalar ko'zlarida quvonch, momolar ko'zida shukronalik aks etgan. Doshqozonlarda Navroz taom bo'lmiş, go'jalar qaynamoqda. Shu fursatdan foydalanib, barcha yurtdoshlarimizni Navroz ayyom bayrami bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Tadbirda O'zbekistondagi millatlararo ahillik, do'stlik va bag'rikenglik muhiti insonga eng oliy qadriyat deb qarash. Yosh avlodni milliy va umumbashariy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash vatanimizning jahon hamjamiyatidagi nufuzini yanada yuksaltirishda muhim omil bo'layotgani ta'kidlandi. Turli tillarda kuylangan qo'shiqlar yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashdi. Bugun yana bir yangi tongni qarshi oldik. Bugun Allohim siz va biz aziz jonlarning ko'zini ochishni unutmadi. Demak, biz bu yangi kunga shukr qilishimiz kerak. Mana shunday go'zal kunlarning birida 11-chi maktabda Navroz ayyomi o'tmoqda. Shu fursatdan foydalangan holda butun Amudaryo ahlini bayram bilan chin qalbdan tabriklayman. Bugun quyosh ham o'zgacha charaqlamoqda. Bahorning iliq shabadasi esa go'zal gul yuzlarini silab o'tmoqda. Mana shunday chiroyli kunlarning borligiga shukr qilaylik. Ilohim, bu yil ham Navroz ayyomi barchaga omadlanir, rizq nasibali bo'lib kelsin. Mana bugun bizning Amudaryo tumanidagi 11-chi sonli maktabda Navroz ayyomi bo'lmoqda. Mana bizning bugun maktabimizda kuy qo'shiqlar, varraklar uchirmoqda. Maktabimizda mana go'ja tashkil qildik. Mana shu jamoamiz birgalikda shu go'jani qaynatmoqda. Bu yerda go'jamizga 7 masalliq bu yerda birinchi moy, go'sh, sabzi, piyoz, lobya, jo'xori, buday, mana shular qaynamoqda. Maktabimizga hozir dasturxoniga tortiladi. Navroz bayrami arafasida O'zbekistonning barcha hududlarida bo'lgani kabi tumanimizda ham savdo yarmarkalari tashkil qilindi. Yarmarkada go'sht va sut mahsulotlari, shakar, makaron, non, kartoshka, piyoz va boshqa sabzavot mahsulotlari, meva-cheva, shuningdek, konservalangan go'sht, baliq mahsulotlari, jami 42 turdagi iste'mol mahsulotlari arzon narxlarda sotildi. Barcha savdo tarmoqlari nazorat kassa mashinalari va savdo terminallari bilan jihozlandi. Bozorga kiritilayotgan barcha turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari veterinariya sanitariya ekspertiza laboratoriyalari xodimlari tomonidan tekshiruvdan o'tkazilgach, sotishga ruxsat berish tartibi yo'lga qo'yildi. Yarmarka doirasida tumanimizdagi 9-chi sonli bolalar musiqa va san'at maktabi tomonidan bayram tadbirlari, konsert dasturlari tashkil etildi. Bu esa tuman aholisining bayramni yanada ko'tarinki ruhda nishonlashlariga zamin yaratdi. Aqtig'im bilan bayramga keldim. Bayram boshlanibdi. Yarmarkalar ochilibdi. Hamma narsa arzonchilik, go'shtlar
28 min boptu. Hemmege rahmet bu bayram teşkil etken prezidimizge rahmet. Sağ bolunlar. Bana bugün ülkemiz boylap keliyatken Nauruz bayramlarını yakşı keyfiyette ötkeş maksatda tümenimizin Dehkan Bazarı tamamından bir haftalık azık avukat ve kışlak hocalık maksatları yarmırkası teşkil kılınıp şu halkımızga arzan bakalı kışlak hocalık maksatları ve azık avukatlarını yetiştiriş yarmırkası teşkil kılındı. Nauruz bayramı hammaga mübarek olsun. Ahmet hem işe yar olsun halkımızda. Bana bugün tümenimizde merkezi Dehkan Bazarı'da kışlak hocalık mahsulatları yar merkezi oturmakta. Bana halkımız bayram arafası da bana şundayı kursançilik bilen, bana şu yar merkezde kursançilik, bayrami keyfiyet, Nauruzi keyfiyet bilen, bana halkımız devam olmakta. Tümenimiz medeniyet bölümü kadımları hem de 9 sallı ballar musika ve sanat mektebi, ustazları, okuçuları birgelikte, sanatkarlar bilen birgelikte bayrami keyfiyet ulaşmakta. Halkımızga, başka Amudariya tuman halkıga yangi kun Nauruz bayramı mübarek bo'lsin. Hammani xonadoniga rizq-ruz baraka olib kelsin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, omad bo'lsin. Hammangizga bayram mübarek aziz yurtdoshlar. Nauruz bayrami arafasida azal azaldan yerga urug' qadab dehqonchilik ishlarini boshlash an'anasi mavjud. Mana shu taomilga sodiq qolgan tumanimiz fermerlari ham bayram arafasida chigit ekish ishlarini boshlab yuborishdi. Navbatdagi lavhamiz shu maqsadda tashkil qilingan seminar xususida. 18 mart kuni Choyko'l ovlidagi Nurullayev Bunyodbek fermer xo'jaligida chigit ekishga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar kengash o'tkazildi. Unda tuman hokimligi, qishloq xo'jaligi bo'limi, sohadagi xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar mutasaddilari, muqobil mashina traktor parklari rahbarlari, fermer xo'jaliklari raislari va soha xodimlari ishtirok etdilar. Seminar kengashini Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Sobir Xo'jametov kirish so'z bilan ochib 2019-yilda paxtadan mol hosil yetishtirishda Amudaryo tumani qishloq xo'jaligi mehnatkashlari oldida turgan vazifalar haqida gapirdi. Qishloq xo'jaligida yerdan samarali foydalanish, davlat buyurtmalarini bajarish hamda oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmini kengaytirish maqsadida tumandagi fermer xo'jaliklarining asosiy maydonlariga 2019-yil hosili uchun ekiladigan qishloq xo'jaligi ekinlari turlari va miqdori belgilandi. Unga ko'ra, joriy yilda tumandagi 366 ta fermer xo'jaliklari va qishloq xo'jaligi korxonalarida jami 3350 gektar maydonga g'alla, 1565 gektar maydonga sabzavot, 450 gektar maydonga poliz, 50 gektar yerga dukkakli ekinlar, 890 gektar maydonga moyli ekinlar, 390 gektar maydonga sholi, 992 gektar maydonga oziqobob ekinlar ekilishi, 18 gektar maydonda intensiv bog' va 50 gektar maydonda yangi tokzorlar tashkil etilishi belgilangan. Tumanimizda 2019-yil hosili uchun 366 ta fermer xo'jaliklari va qishloq xo'jaligi korxonalari tomonidan jami 15250 gektar maydonga chigit ekish hamda davlatga 32550 tonna paxta xomashyosini yetkazib berish bo'yicha kontraktatsiya shartnomalari tuzildi. 2019-yil hosili uchun tumanda 4530 gektar maydonga paxtaning S4727 navi 9120 gektar maydonga Sultan navi, 1600 gektar maydonga yangi Buxoro 102 va Buxoro 8 navlari ekilishi rejalashtirilgan. Ekish mavsumida talab qilinadigan 183 tonna urug'lik chigit dorlanib, ekishga shay qilib qo'yildi. Urug'lik chigitlari fermer xo'jaliklariga 16 ta chigit tarqatish shoxobchalari tomonidan yetkazib berildi. Chigit ekish ishlarini sifatli amalga oshirish maqsadida 260 ta chigit ivitish oralari qazilib, mavsumga shay qilib qo'yildi. Chigit ekish ishlarini uyushqoqlik bilan o'z muddatida va sifatli o'tkazish maqsadida tuman bo'yicha 65 ta otryad tuzilib, ularga zarur texnika va mexanizmlar biriktirildi. Seminarda Qoraqalpog'iston mintaqaviy paxta terminali mas'uliyati cheklangan jamiyati raisi Ikrom Xidirov, Taxiatosh neft bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyati raisi Erlan Abdumuratov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Agrobank aksiyadorlik tijorat banki boshqarmasi boshlig'i Sardor Joldasbayev,
Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirining birinchi o'rinbosari Ilhom Yunusov Qoraqalpog'iston Respublikasi fermer, dehqon va tomorqa yer egalari kengashi raisi Quvonch Nurumbetov, Amudaryo tuman hokimi o'rinbosari Anvar Yo'ldoshev, tuman fermer, dehqon va tomorqa yer egalari kengashi raisi Fayzulla Sadullayev va Qilichboy muqobil mashina traktor parki raisi Yoqubboy Ashirovlar so'zga chiqdilar. Shu kuni Nurullayev Bunyodbek fermer xo'jaligi yerlariga baraka urug'i qadalib, chigit ekish ishlari boshlanib ketdi. Mana bugun fermer xo'jaligimda chigit ekish bo'yicha ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Xudo xolasa tez fursat ichida, qisqa muddat ichida tez va soz holda yegib bo'lamiz. Texnikalarimizning hammasi soz. Paxtamızda xudo xolasa 40 sentner 45 sentnerga davlatimizning rejasini bajaramiz. Mart kuni tumanimizning Xolimbek ovlida tomorqaga ekin ekish tartib taomillari va undan olingan daromadlar hajmini oshirish masalasida seminar o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Mamlakatimizda aholi tomorqasidan unumli foydalanish orqali oilalar daromadlarini oshirish va oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish hajmi ko'payishiga katta e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining 2017-yil 10-oktyabrdagi fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari faoliyatini yanada rivojlantirish bo'yicha tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori aholi daromadini ko'paytirish, tomorqadan unumli foydalanishda muhim dasturlamal bo'lmoqda. Tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha tuman kengashi bilan hamkorlikda tumandagi ovul va mahallalarda bo'lib targ'ibot ishlarini olib bormoqda. Tomorqa qo'shimcha daromad manbai shiori ostida tomorqa yer maydonlarida qishloq xo'jaligi ekinlari va mevali daraxtlar ko'chatlarini ekish, parranda va chorva mollarini parvarishlash orqali xonadonlarning qo'shimcha daromad olish manbalarini ko'paytirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqarildi va amalga oshirilmoqda. 23 mart kuni tumanimizning Xolimbek ovlida o'tkazilgan seminarning bosh mavzusi ham tomorqa ekin ekish tartib taomillari va undan olinadigan daromadlar hajmini oshirish bo'ldi. Seminarda mamlakatimizda aholining munosib hayot kechirishini ta'minlashga hissa qo'shayotgan fermer xo'jaliklari va tomorqa yer egalari uchun qulay ishbilarmonlik muhitini yaratish, faoliyatini har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishni kengaytirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotgani ta'kidlandi. Tomorqadan unumli foydalanish, arzon, sifatli meva-sabzavot va poliz mahsulotlari yetishtirayotgan dehqonlar tajribasini ommalashtirish maqsadida tashkil qilingan seminarda mutaxassislar tomorqada ekin ekishning yo'l-yo'riqlari, mo'l hosil olish sirlari, yetishtirilgan hosilni qayta ishlash, saqlash, tayyor mahsulotlarni sotish kabi ko'p tarmoqli faoliyatni yo'lga qo'yish bo'yicha atroflicha ma'lumotlar berdi. Tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan tashkil qilingan seminarda tumanimizda faoliyat yuritayotgan tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati to'g'risida ham ma'lumotlar berildi. Aytish kerakki, mazkur jamiyat tumanimizdagi fermer va dehqon xo'jaliklarga hamda tomorqa yer egalariga shartnoma asosida zarur moddiy resurslar, shu jumladan urug'lar, ko'chatlar, texnika va boshqa vositalar yetkazib berish, yerlarni haydash va qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish, sug'orish tizimini yaratish va yaxshilash, suv nasoslarini o'rnatish, artezian quduqlar qazish va tomchilab sug'orishni tashkil etish, ishlab chiqarilgan mahsulotlar va qishloq xo'jaligi ekinlarini ichki va tashqi bozorlarda sotish, shu jumladan ularni tayyorlash, saqlash, qayta ishlash va eksport qilish kabi faoliyat bilan shug'ullanadi. Tumanimizda tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati to'liq yo'lga qo'yilganidan keyin o'nlab yangi ish o'rinlari yaratildi. Jamiyat tomonidan shu kungacha kam ta'minlangan oilalar tomorqasini ekishga tayyorlash, ularga qishloq xo'jaligi ekinlari urug'ini yetkazib berish, turli xil meva ko'chatlari bilan bepul ta'minlash bo'yicha ham bir qator ishlar olib borildi. Tumanimizning usta sohibkor bog'bonlaridan iborat targ'ibot guruhi tashkil etildi.
Ular qishloq maqishloq, xonadon maxonadon yurib, tomorqa xo'jaligi bilan tanishib, o'zlarining maslahatlarini berishmoqda. Shuningdek, jamiyat tomonidan issiqxonalar qurishda aholiga yordam berish borasida ham bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Seminarda yerni ekishga tayyorlash, ko'chat va urug' ekish, mevali daraxtlarga shakl berish, ularni zararkunandalardan himoya qilish va boshqa ko'plab agrotexnik tadbirlar mutaxassislar tomonidan amaliyotda namoyish qilindi. Tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi bu kabi seminarlarni boshqa hududlarda o'tkazishni ham rejalashtirmoqdalar. Maqsad esa bitta, bir qarich ham tomorqa yerining bo'sh qolishiga yo'l qo'ymaslik, shu orqali aholi daromadini oshirish, dasturxonlarimiz to'kinligini ta'minlash va xalq farovonligini yanada yaxshilashdir. Biz Ifoda agrokimya ximiya kompaniyasining Qoraqalpog'iston Respublikasida agronomik kichkina Qafir Hajiyevich bo'laman. Bugungi mana tomorqa yer egalari bo'yicha bo'lgan ko'rsatuvda o'zimizning preparatlarimiz va agronomik maslahatlarimiz bilan qatnashdik. Endi mana bahor davrida ekiladigan ekinlarning barcha zararkunandalari, begona o'tlari, kasalliklari va hosilni oshirish yo'llarida bo'ladigan agronomik tavsiyalarimizni berdik hamda preparatlarimizni taqdim qildik. Biz dehqonlarimizdan so'rab qolardik, agar o'simliklarda zararkunanda kasalliklari bo'yicha muammolarga to'g'ri kelsa, Amudaryo tumani Mang'it shahrida bizning preparatlarimiz bor bo'lgan magazin bor hamda o'sha yerda barcha agronomik tavsiyalarni olishingiz mumkin. Issiqxona bilan 80-chi yillardan buyon shug'ullanamiz. Hozirgi vaqtda 3 kelinim, bolalarim bari shu nimadan issiqxona bilan shug'ullanadi, o'rgandi bari. Bundan kelgan daromad hammasi yetarli. Bu issiqxonada bodring, karam, undan keyin qalampir, qovun, tarvuz yetishtiramiz. Bularni xo'jalarimizdan ortganini bozorga chiqarib sotamiz. Bu yil 1 fevral ayining boshidan ko'chatlarni ekdik. Hozir mana bu issiqxonaga 10 martda ko'chatni o'tkazdik. Hozir mana 4-5 yaproqqa o'sdi. Endi bu aprel ayining o'rtalariga hosil berib boshlaydi. Xalmek ovul fuqarolar yig'inda 6810 ta aholi bor, 1187 ta xo'jalik bo'lib, bularning 425 gektar tomorqa yerlari bor. Tomorqa yerlari erta bahordan boshlanadi. Buni bizning xalmek ahli tomorqa boshlangandan emas, buni qishi bilan tayyorlanadi. Ariqlar, zovurlarni qaziydi, go'ng tashiydi, oldingi yildan qolgan qariqlarni yig'adi. Va mana hozir ko'p xonadonlarimizda issiqxonalar ham bor bizlarning. O'rizmetov degan bola 18 millionga kredit olib, unda bor, dedi, 15 sotik parnik issiqxonasi bor. Hozir mana bizlar Jumabay yo'ldosh Jumabay ekan xonadonda turibmiz. Bularning nimada Qoraqalpog'ida 3 ta kelini bor, nevaralari bor, o'g'illari bor. Shularning ishtirokida bular qishi bilan mavsumga tomorqaga tayyorlanadi. Mana hozir hamma ko'rib ketdi. Parniklarni ko'rdik-da ularni uzatib qo'ygan. Oddiy qaratolning chivig'idan yasalgan parniklar. Hammasi hech qanday kam chiqim qilingan. Bularning 4 sotik yerida qishi bilan nahal tayyorlaydi bular. Pomidor nahal tayyorlaydi, bodring nahallar, bolgar burush. Shunga o'xshagan nahallar tayyorlaydi. Keyin mana hozir mart oyining boshidan hamma ko'rdi mana hozir bularning yig'ib qo'ygan nimasini ko'rdi. Bodringini ko'rdi. Bu 10 sotik kelgan bodring. Hozir uzib pelakayib aprelning 15-inda hosil olaman deb turibdi Jumay akamiz. Pomidorlar ham xuddi shunday. Yana pomidor bodringlarning qariqlarining ichiga bolg'ar buruchining urug'ini sepganda hozir bolg'ar buruchi ham ko'rdingizlar o'zlaringiz qancha kelib turganini. Bularni keyin kun usigandan keyin u yerlar tayin turadi. Сразу ko'chat qilib o'tkazib yuboradi. Eng birinchilardan bo'lib bolg'ar buruchini bozorlarga olib boradi. Sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Shu va boshqa tumanimiz hayotidagi yangiliklarni internetdagi saytimiz amonios.uz'dan va bugunning nafas dasturlarimizdan bilib olishingiz mumkin. Sharqona yangi yil yurtimizga qutlug' kelsin. Qo'shguncha xayr, salomat bo'ling.